Uyinglarga mozaika variant taroq kerak bo'ladigan bo'lsa, uyingizni dekor qismiga mozaika tarog'i jinnilarni silovchi olib kelib qo'yganmiz. Variantlarni ko'rsataman. Hamma variantni qarang. Ko'ryapsizmi? Mana bunisi nima deyapti? Mana bu rangi nima deyapti? Endi qarang, buni bori bunaqa varianti deysizmi? Xohlasangiz, mana bunaqa varianti ham bor. Ko'ryapsiz? Endi mana bu rangichi? Mana bu rangi вообще boshqacha rangi, богатый ko'rinadi. Undan tashqari, mana bunaqa to'rtburchak variantlari ham bor. Ko'ryapsizlar? To'rtburchak varianti. Buni ham ikki xilidan kelgan, ikki xil rangida. Xullas, endi buni bitta qanaqa turishini ko'rsataman. Bu ko'rayotgan tarog'inglarni ham ikki xil varianti bo'ladi. Plastmassaviy varianti bo'ladi. Undan tashqari xuddi shunaqa MDF varianti bo'ladi. Bu ko'rayotganinglar MDF dan ishlangan, sifatiga bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas. Sifatiga 100% javob beramiz. Qirilib, chizilib ketmaydi.